بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين، اما بعد alloh va taolodan madad so'rab biz qur'on ma'nolarini o'rganishda davom etamiz bugun biz o'rganadiganimiz suratu maryam ya'ni maryam surasi bu muborak sura makkada nozil bo'lgan suralardan surani ismi ham mana hammamizga tanish maryam binti imron maryam onamizni ismlari bilan ismlangan bu sura chunki surada maryam onamizni hikoyalari keladi va iso alayhissalomni tug'ilishlari Uh, bu juda ham bir, uh, tashqare, bir bugan, bugan. Bu katta bugan, uçun, iletken, uçun, ham bir odatdan tashqari bir mo'jiza bo'lgan holat bo'lgan bu odamlar uchun juda uh, katta imtihon bo'lgan bani isroil uchun va undan keyin qiyomat kunigacha kelayotgan odamlar uchun bu iso alayhissalomni tug'ilishlarini o'zi juda ham katta bir mo'jiza katta bir imtihon odamlar uchun bir ajrim bo'lgan uh, ya'ni inshaalloh sura davomida bizga ajoyib bir uh, qissa ajoyib bir bo'lgan voqealarni alloh taolo Uh, keltiradi bu qissalarda bizni qalbimiz uchun juda katta bir hidoyat bor qissalarda mana uh, ya'ni surani boshida zakariya alayhissalomni farzandli ya'ni farzandsiz bo'lib keyin yahiyo alayhissalomni u kishiga alloh taolo uh, ne'mat ge. qilib berganligi undan keyin mariyam onamizni qissalari undan keyin ibrohim alayhissalom va boshqa payg'ambarlarni qissalari keladi uh, ya'ni bu qissalarda juda katta ibrat hayotiy bir voqea va biz uchun shundoq bir e, ya'ni haqiqat bir siroti mustaqimni andozasini ko'ramiz ana yani bu holatda odam yaxshilab tushunsa e, yaxshilab fikr yurg'izsa hidoyati uchun nihoyatda bir yaxshi bir ne'matni alloh subhanava taolo bizga aytganligini ko'ramiz bu muborak sura makkada nozil bo'lgan suralardan e, biz doim takror aytamiz makki suralar aqida usullarini sobitlaydi u qalbga mustahkamlik beradi asosan ya'ni allohni tanitish va rasululloh sollallohu alayhi vassallam risolati va oxirat hayoti va mana bu keyin tarixiy misollar ham bular hammasi shu ma'nolar haqida oxirat hayoti va allohni tanishtirish va risolat haqida aylanadi olloh subhanaa taolo aytadiki bismillahir rohmanir rohim kaf haya ayn sod bu hurf muqadtoatlar deyiladi beshta işte harf hurfu muqadtoatlarni ma'nosini ulamolar aytishganki buni ma'nosini bilmaymiz lekin mazmuni ya'ni buni maqsadi bor maqsadi kofirlarni bahsga bellashuvga chaqirish ey kofirlar ey til ustalari ey bu lug'atni egalari mana sizlarga qur'on tilovat qilinyapti sizlar ham xuddi shunday harflardan tashkil topgan bir gaplarni aytinglarchi mana qur'on shu harflardan bo'ldi qur'on kalimotlari hammasi mana shu kaf ha ya ayn sot kabi harflardan bo'ldi lekin nimaga sizlar bu harflarni qo'shib bir biriga ayt olmaysizlar bu bellashuvga chaqirish ularni bu narsa shuni o'ziki ularni bitta nima turtib qo'yish bo'ladiki tanbeh berib voy qani sizlar ham aytinglar mana shunaqa gapni ular ya'ni o'z o'zidan ular tan bermay iloji yo'q edi keyin ular rasululloh sollallohu alayhi vasallamga bu sehrgar boshqa odam kelib o'rgatib ketyapti unday bo'lyapti bunday bo'lyapti degan har xil tuhmat shaltoq gaplarni gapirishdan boshqa yoqqa o'tolmadilar alloh taolo surani mana huruf muqadatlar bilan boshlagandan keyin aytadiki zikru rahmati robbik robbahu zikru rohmat degani bu qur'on bu qur'on robbingizni zakariyo alayhissalomga bo'lgan rahmatini zikri bo'lyapti ya'ni o'shani eslash bir paytlar zakariya alayhissalom alloh taologa ya'ni robbisiga maxfiy xufyona nido qilib duo qilib so'ragandi o'sha paytda so'ragan paytdagi zakariya alayhissalomga ollohni bandasi bo'lmish zakariya alayhissalomga robbingizni rahmatini zikrini odamlarga eslating ey rasululloh mana bu narsada juda katta katta ibratlar bor har bitta kalimasida ibratni ko'ramiz birinchidan rohmat deyapti alloh taolo ya'ni bu surani asosiy mazmunida biz rohmatni ko'ramiz alloh taoloni rahmatini ko'ramiz hatto ulamolar aytishgan ekanki surani o'zi rohmat mazmuni bo'lishi bilan birga ismi ham maryam ya'ni ayol kishi rahmat misoli ayolni qalbi onalik qalbi maryam onamizni iso alayhissalom bilan bo'lgan voqealarida inson juda ham katta bir rahmatni mehribonchilikni inson ko'radi mana bu narsa ya'ni alloh taoloni rahmati bilan boshlanyaptiki robbigizni rahmatini robbika rasululloh sollallohu alayhi vasallamga bo'lgan xitobki sizni robbingizni o'zini bandasi zakariyoga bo'lgan rahmati qanday bo'lganligini bu eslatmasi bo'lyapti ya'ni bu yerda robbika alloh taoloni robbing deb rasululloh sollallohu alayhi vasallamga robbing deyishi ham o'z uz o'zidan rasulullohni judayam qalblariga tasalli bo'lyapti sizni robbigiz bir paytlar zakariyoga mana shunday narsani qilib bergan edi degani ya'ni abdahu deyishi o'zini bandasi zakariyo deyapti bu yerda de hozir zakariyoni o'zini payg'ambari demayapti alloh taolo o'zi al aslida nubuvvat maqomi juda sharafli maqomku masalan zakariyoni tanishtirganda ollohni payg'ambari zakariyo deb tanishtiriladida hozir bu yerda o'zini bandasi zakariyo deyapti ya'ni e'tibor berib qarasak juda ham muhim joylarda ollohga eng yaqin bo'lgan joylarda olloh taolo o'sha nimani o'zini bandasi deb zikr qilar ekan masalan rasululloh sollallohu alayhi vasallamni isro merojda hech bir farishta hech kim chiqaolmagan joyga alloh taolo o'zini huzuriga ko'tarib olib chiqqan holatini bizga hikoya qilib berganda subhanallazi asro bi layla o'zini bandasini kechasi masjidil haromdan masjidil aqsoga sayr qildirgan zotni poklayman deb o'sha isro merojda abda o'zini abdi bandasi deb aytdi fa ila abdihi ma auha. alloh taolo o'zini bandasiga vahiy qilgan narsalarni vahiy qildi eng sharafli maqomda eng ulug' o'rinda o'zini bandasiga deb aytyapti payg'ambariga rasuliga demadi mana bu narsa juda biz uchun e, ya'ni katta bir narsani ifoda qilib beradiki asosiy maqom ubudiyat maqomi ekan qanchalik darajada odam allohga abd bo'lsa shunchalik darajasi ko'tarilar ekan o'zini bandasi bo'lgan zakariyo alayhissalomni aytyapti mana zakariyo alayhissalom ollohni bandasi deyapti bu johil sufiylarda shunday bir tushunchalar e, bo'ladiki banda qaysidir bir maqomga erishgandan keyin bandalikdan oshib ketadi u undan taklif soqit bo'ladi namoz o'qish soqit bo'ladi ro'za tutish soqit bo'ladi avratini berkitib turish ham soqit bo'ladi uni haqida halol harom bo'lmaydi deydi o'sha bir qandaydir bir maqomga erishgandan keyin o'zlaricha shayton ularga shunday tushuntirib bir maqomni isbotlab qo'yganki o'sha maqomga erishgandan keyin odam bo'ldi o'sha joydan keyin keyin endi bunga shariat takliflari bundan soqit bo'ladi deydi bu narsa aynan qur'onu sunnaga teskari bo'lgan dinni shunday tagidan qo'parib tashlaydigan aqidani buzib tashlaydigan narsa bu alloh subhana va taoloni oldida hamma qul har qancha darajasi oliy bo'lsin katta bo'lsin qul shu qulchilikni bajarishda kim busa, busa, Demek, agar ustun bo'lsa qanchalik baland bo'lsa uni ollohga yaqinligi shunchalik bo'laveradi demak masala ollohga qul bo'lishda birorta odam ollohga qul bo'lishdan chiqib ketaolmaydi agar kimda kim chiqib de ketadi desa u odam dindan chiqadi iymonsiz bo'ladi u odam o'zini bandasi zakariyoniga bo'lgan ollohni rahmatini eslang robbigizni rahmatini deyapti u kishi robbisiga bu yerda ham robbahu deyapti robbisiga maxfiy nido bilan duo bilan duo qilgan edilar bu narsada biz e'tibor berib qarasak har bitta kalimasida har bitta allohni so'zida juda katta katta ma'nolarni e, guvohi bo'lamiz ya'ni rasululloh sollallohu alayhi vasallamga robbigiz deb aytyapti alloh taoloni robbingizni rohmati deb zakariyo alayhissalomni bandasi deyapti va o'zini robbisiga deganda rob ismi bilan aytyapti yana duo maxfiy nido qilgan paytda demak duo qilishni ijobat bo'lishini eng yaqin holati maxfiy duo qilish bo'ladi mana bu alloh bilan bandani o'rtasidagi sir bu ya'ni banda agar hojatingiz bo'lsa siz robbingizdan maxfiy xufyona bo'lib ham u kechani qorong'uligida hamma odam uxlaganda tohorat qilib eng mukammal holatda inson boshini sajdaga qo'yib ollohdan so'ragan holati bu ubudiyat maqomi mana shunday holatda eng duoni ijobat bo'lishiga yaqin holat bo'lar ekan o'zini bandasi zakariyoga ollohni rahmati deganligi alloh taolo u dey, kishini duosini ijobat qildilar qildi qissa shundayki ya'ni qisqacha qilib aytadigan bo'lsak zakariya alayhissalom yahya alayhissalomni otasi bu, bu zakariya alayhissalom bani isroil payg'ambarlaridan bu kishi imronni imronni bojasi bo'lgan zakariya alayhissalomni ayoli bilan imronni ayoli opa singil bo'lgan imrondan maryam tug'ilgan maryam demak e, zakariya alayhissalomni o'g'li yahyo maryam onamizni o'g'li iso bilan xolovachcha bo'ladi e, rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar men isrom merojda o'shai ibn xolani ya'ni xalovachchalar yahyo va isoni ko'rdim deganlar yahyo bilan iso ikkalasi uh, ya'ni xolovachcha bo'ladi uh, demak eng oxirgi payg'ambari bani isroilda eng oxirgi payg'ambari iso alayhissalom bo'lsa uh, bu kishilar shu iso alayhissalom bilan zamondosh bo'lyapti ya'ni yahyo alayhissalom u kishiga ham nubuvat berilgan va uh, zakariya alayhissalom yahyo alayhissalomni otalari bo'ladi alloh taolo imtihon qilib bu kishiga farzand bermagan hatto tafsirlarda aytilgan ekanki bu oyatda hozir keladi men juda ham qartayib qolgan yoshim katta bo'lib qolgan chol bo'lib qolgan bo'lsam degan joylarda aytadilar yoshlari katta bo'lgan holatda bir yuz yigirma yosh bo'lgandan keyin alloh taolo u kishiga zurriyot bergan deyiladi ayoli to'qson sakkiz yosh bo'lgan ekan to'qson va yana tug'maydigan ayol bo'lgan ya'ni biror marta tug'magan tug'maydigan bepusht ayol bo'lgan o'zlari bir yuz yigirmaga kiryaptilar ayoli to'qson sakkizga kiryapti mana shunday holatda alloh taolodan zurriyot so'rab duo qildilar va ba'zi mufassirlar aytgan ekanki maxfiy duo qilishini bir sabablaridan biri ham shu bu kishi ya'ni o'sha shunday uh, holatda bo'lsam ham o'zim ya'ni duosini birov eshitsa o'zi masalan jahliy duo qilib turib bir uh, chol odam bizga menga bitta zurriyot bergin deydigan bo'lsa johil odamlar buni to'g'ri tushunmaydi buni ya'ni bir tomondan bir maxfiylikni ham ijobat bo'lishga yaqinligi bor va bir tomondan mana bu tomondan odamlar bir johillarga fitna bo'lmaslik tomoni ham bor robbisiga u kishi duo qildiki e robbim menga bir solih zurriyot bergin mendan keyin meni merosxo'rim bo'lsin bu bani isroilni boshchisi ularni boshqaradigan bir payg'ambar bo'ladigan farzand bergin menga deb olloh taolodan solih zurriyot so'radilar va alloh taolo u kishiga ko'zni quvontiradigan nihoyatda shirin hamma tomondan rozi bo'lingan bir farzand ya'ni yahyoni berdi qissa ya'ni shu haqda ketadi hozir uh, buni tafsilotiga kiramizu <laughs> kishi aytdilarki e robbim meni suyaklarim zaiflashib qoldi ya'ni suyaklar zaiflashib bizda haligi suyagi mo'rtlashib qoldi deyiladi o'zbekcha tarif ta, tabirida qaridim degani bu rasu shayba va boshim yaldirab qoldi ya'ni boshni yaldirab qolishi degani soch oppoq bo'lib qolgandan keyin bunday qarasa yildirab ko'rinadi ya'ni soch soqolo oqarib ketdi suyaklar qartayib zaiflashib qoldi va seni duo senga duo qilishdan ey robbim hech ham men umidsiz bo'lmaganman qachon nima so'rasam bergansan mana bu duoni qarangki odoblarini birinchidan maxfiy bo'lganligi ikkinchidan ey robbim deb so'raganliklari robbiy deb so'rayapti va uchinchidan o'zini zaiflik holatini izhor qilishlari suyaklarim qartayib qoldi sochlarim oqarib ketdi va yana to'rtinchidan men senga duo qilib hech ham e, umidsiz bo'lmaganman deb alloh taologa sano aytib allohni shuncha payt unga qilgan yaxshiliklarini duosini ijobat qilib kelganligini eslash bilan e, duo qilyaptilar mana bu narsalar duo qilish odoblari duoni ijobat bo'lishga yaqin bo'lgan narsalar odam bunday sabab o'laroq qarasa bir yuz yigirmaga kirgan chol kishi kampiri to'qson sakkizga kirgan o'shanday holatda ollohdan duo qilib so'rashlarida shunchalik darajada qalbida bir ishonch ollohga bo'lgan bir tayanch borligini inson ko'radi mana bu narsa ollohni rahmati va biz uchun juda katta hidoyatki umidni ollohdan uzmaslik kerak ekan alloh subhanava taolo bir narsani bo'lishini xohlasa shunday muhayyo qilib qo'yar ekan va yana kishi duolarida davom etyaptilar va xiftul va men o'zimdan keyin mavlolarimdan ya'ni o'zimni amakivachchalarim qarindoshlarimni oqibatidan qo'rqyapman min. men ya'ni mendan keyin ularni hayoti qanday bo'ladi qanday qilib turib bular diniy holatlari qanday bo'ladi chunki <coughs> bu kishi hayoti mobaynida butun ularga payg'ambar bo'lib ularga yaxshilikni tushuntirib kelganlar yoshlari mana bir yuz yigirmaga kirdi oxirat yaqinlashib qoldi va farzandlari yo'q odamlarga bir bosh bo'ladigan ularga ya'ni halol haromni o'rgatadigan ollohni tanishtiradigan odamni yo'qligidan u kishi ya'ni tahliki nima deydi o'shandan bezovta bo'lyaptilar mana shundan qo'rqyaptilar aytyaptiki men o'zimni qarindoshlarimga qo'rqyapman aqiro meni xotinim ayolim bepusht ya'ni tug'maydigan ayol edi fahabli milladunka o'zingni huzuringda menga bir valiy bergin ya'ni farzandni valiy deb aytyapti bu shunaqangi valiy farzand bo'lsinki yarisuni va yarisu min ali yaqub meni merosxo'rim bo'ladigan va oli yaqub ya'ni bani isroilni nima merosxo'ri bo'ladigan farzand bo'lsin vajaalhu robbi roziya ey robbim uni sen rozi bo'lingan hamma tomondan rozi bo'lingan farzand qilib bergin ya'ni zurriyotni solih bo'lishini so'rayaptilar birinchidan qarang duo odoblarini hozir aytganimizdek alloh subhana va taoloni rob deyishi duoni maxfiy qilishi o'zini hojatini izhor qilishi allohga sano aytish duolaringdan hech ham senga duo qilib turib men hech ham noumid bo'lmaganman nima so'rasam berib kelgansan deyishdan tashqari nima uchun so'rayotganligini ham aytyapti men unga shunday zurriyot berginki u zurriyot solih mardiya solih bo'lib ham mardiy rodiy bo'lsin ya'ni bu deganiki ollohdan rozi bo'ladigan va olloh undan rozi bo'ladigan butun xulqi hamma tomoni rozi bo'lingan bir farzand bergin va u farzand mendan keyin merosxo'r bo'lsinda nubuvat merosini olib bani isroilni merosxo'ri bo'lib undan keyin o'zimni zurriyotlarimga amakivachchalarim shu bani isroilga bir nur bo'lib qolsin deb turib o'sha niyatda farzand so'rayaptilar bo'lmasa qarangki farzandni mana shuncha yil farzand yo'q edi u kishi masalan shu joyga kelganda farzand so'raganliklari mana bu narsa o'sha bani isroilni taqdiri uchun ularni kelajagi uchun bir yaxshi bir farzand bo'lishini e, ya'ni ularga yo'lboshchi bo'lishi uchun so'rayaptilar bu katta bir e, ya'ni ibrat biz uchun e, odamda farzand zurriyot bo'lishi juda katta ne'mat bu alloh taolo beradi buni bu baraka farzandni farzand hayotni barakasi mana baraka darslarimizda aytgan edik ya'ni zurriyot solih zurriyot insonni hayotiga berilgan baraka deb mana bu <coughs> zurriyotni solih bo'lishi bo'lib ham rozi bo'lingan bo'lishi vajaalhu robbi rodiya uni rozi bo'lingan ya'ni rodiy degani mardiy hamma tomonidan rozi bo'lingan mana bunday solih farzandni so'rash bir maqsad ekan maqsad solih farzand bo'lsin maqsad farzandni soni palonchaga yetkazish emas yoki farzandi bilan faxrlanib yurish emas farzand solih bo'lishi o'g'il bo'lsin qiz bo'lsin insondan bir zurriyot qolishi va u zurriyotda solih bo'lishi juda katta ne'mat ekan olloh tavfiq bergan odamlar bunga e'tibor beradi olloh tavfiq bermagan umuman oxiratga ishonmaydigan odamlar hozirgi kunda umuman farzandni keragi yo'q ular uchun odamlar uchun um, farzandni keragi yo'q uylanishni ham keragi yo'q mani bitta shahvatim bo'layotgan bo'lsa ha, har xil yo'l bilan shahvatimni o'tab e, yuribman deydigan johil oxiratga ishonmaydigan bi hayvoniy hayot bilan yashaydigan odamlarni mana ko'rib turibmiz hayotimizda ularni ba'zilari farzandli bo'lgandan keyin ham farzandi ertaga qarigandan keyin ota onasiga xizmat qilish bu tursin uni chiqarib haydab yuborib bor butuini tortib olib tirikligida o'zi qo'lidagi hamma narsasini olib o'zini qariyalar uyiga olib borib tashlab mana shunaqangi holatlarni ko'rib yashayapmiz hammamiz mana andi yana ham ko'rmoqchi bo'lsangiz buni agar uyasini ko'rmoqchi bo'lsangiz g'arbda hayotiga nazar soling ularda xuddi shunday eng xor bo'lgan xalq qariyalar bo'ladi eng xor bo'lgan xalq ayollar bo'ladi ayol u ayol bu ayol hur degan odamlar u yosh qiz paytda u ko'zga yaxshi ko'ringan paytda ular foydalanib foydalanib qirq yoshdan oshgandan keyin ellikdan oshgandan keyin u bir tiyinga qimmat holatda ayollarni uloqtirib tashlaganligini ko'rasiz ularni jamiyatida eng xor bo'lgan odam ayol yoshi katta bo'lgan ayollar yoshi yosh bo'lganda ham o'zi xor o'zi aslida yoshi katta bo'lgandan tamomiy xor hech kim kerak bo'lmay qoladigan va yana qariyalar qariyalar uyga borib tashlaydi ular bir mehrga zor farzandni mehriga zor odamlarni mehriga zor bo'lib yashab hayotdan o'tib ketyapti shu ham hayotmi endi demak insonga hayotini barakasi yaxshiligi insonga beriladigan solih zurriyot zakariyo alayhissalom mana shunday bir farzandni bo'lishini so'radi va u farzand merosxu'r bo'lishini so'radilar ba'zi mufassirlar meros oladi deganda dunyoviy merosni olishni aytgan bu xato deyishadi bu noto'g'ri gap bu chunki payg'ambarlarnidan qolayotgan narsa merosi ularniki nubuvat merosi ilm merosi bo'ladi rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar biz payg'ambarlar jamoasi meros tashlab ketmaymiz deganlar nahnu maashirol ma biz payg'ambarlar jamoasi o'zimizdan meros qoldirmaymiz bizni tashab ketgan merosimiz sadaqa bo'ladi payg'ambarlarnida qoldirgan merosi ilm kim agar ilm olsa u payg'ambarni merosini olgan bo'ladi kim agar shu merosni olsa to'liq nasibani to'liq merosni olgan bo'ladi deganlar demak e, zakariya alayhissalomni so'ragan farzandlarini ham merosxur bo'lishi degani nubuvat merosi mana o'zi e, duoni avvalda ham aytyaptiku men o'zimni mavlolarimga e, qo'rqyapman uni ollohdan rozi bo'ladigan bir farzand bo'lsin odamlarga bosh bo'lsin bani isroilga bosh bo'ladigan bir farzand bergin ollohni hukmi bilan hukm qiladigan ollohni hukmini ularga eslatadigan bir zurriyot bergin deb so'radi insonga ta alloh taolo mana shunday farzandni berishi juda katta ne'mat ekan farzandingiz ahli ilm bo'lishi olloh taoloni hukmi hükümü bilan hukmini odamlarga yetkazadigan ollohni odamlarga tanishtiradigan bo'lishi va yana xulqidan rozi bo'lingan bo'lishi xulqidan rozi bo'lingan hamma tomonidan olloh undan rozi bo'ladigan bandalar undan rozi bo'ladigan va o'zi ham rozi bo'lgan juda ham xulqlik royish bo'lgan ya'ni bir e, muomalalik farzandni olloh berishi bu juda katta ne'mat bu alloh taolo mana shu duolaridan keyin aytyaptiki ya zakariya ia nubashiruka ey zakariyo biz sizga bir bolani bashoratini beramiz deydi nubashshiruka degani sizga bashorat beramiz deb aytyapti bo'ldi berdim demadi alloh taolo sizga bu balani bir o'g'il bolani bashoratini beramiz ismihu yahya ya'ni judayam ochiq qilib aytyaptiki uni ismi yahyo bo'ladi Lam min qablu bundan oldin unaqangi ismni odamlarga qilmagan edik biz ya'ni zakariya alayhissalomni zamonasida yahyo degan ism mashhur bo'lmagan ekan odamlarga tanish bo'lmagan xuddiki rasululloh sollallohu alayhi vasallamni muhammad ismlari ham qurayishni ichida de mashhur bo'lmagan ya'ni muhammad degan ism o'sha paytda deyarli bo'lmagan bu, e, bu ismni samiya unga bundan oldin bunaqangi e, ism bilan ismlanmagan hech kim e, deganligi yoki boshqa tafsirda yana aytilgan ekanki samiya degani va vamaila e, ya'ni u yahyoni shu farzand qilib beramiz ismi yahyo ya bo'ladi uni tengi yo'q undaqangi bola hech bo'lmagan hamma tomondan juda ham sayyid ham hayotida gunoh qilmagan ya'ni yoshlik paytidan alloh taolo unga hukmni bergan ya'ni u kishi ikki yosh paytda tavrotni yod olgan ekan ikki yosh paytda uch yosh paytida tavrotni hukmi bilan hukm qiladigan ilmni olloh bergan ya'ni kichkina paytida o'sha ikki yosh uch yosh paytida bolachaga olloh taolo shunchalik e, tavfiqni ilmni tavrot ilmini berganligi bu haqiqatda ham ya'ni bu bunday odamni o'xshashi bo'lmaydi va yana ota onasi qari holatda otasi yuz yigirma yosh onasi to'qson sakkiz yoshga kirgan choli kampirdan farzand tug'ilishi va bu farzandni butun xulqi hamma tomondan rozi bo'lingan bo'lishi hayotida birorta gunoh na kabiro na sog'iro na bir gunoh ish qilishni hayoliga niyat ham qilmagan ekanlar falon narsa qilsammikin degan narsa u kishini xayolidan o'tmagan degan shunchalik darajada hasur bir nomusini saqlagan o'zini pokligini saqlagan bir farzand bo'lgan va bunda farzanddan bashorat berish nimasi ya'ni odamga xursandchilik bir xabari kelgan paytda o'shani bashorat deb aytish nimasi ham kelyapti ishorasi haqiqatda ham odamga bunaqangi farzandni bashorati bo'lishi juda katta bir ne'mat bu <a,"001> qola robbi anna yakunuli g'ulam zakariya alayhissalom o'zlari endi hayron qolyaptilar o'zlari duo qilib so'radilar alloh taolo ijobat qilib bo'ldi sizga mana shunday ismlik yahyo ismlik ya, pokiza bir bolani beramiz deganda u kishi aytdilarki robbim menga bola qanday bo'ladi vakana timroaio ayolim tug'maydigan ayol bo'lsa va yana qarib qolgan bo'lsa bo'lsamen yoshi katta bo'lib juda ham qartaygan holatiga yetib qolgan bo'lsam ya'ni o'zlarini yuz yigirmaga kirgan odam tasavvur qilib ko'ring qanday holatda bo'ladi o'sha badani va o'zlari ham duo qilganda suyaklarim zaiflashdi boshlarim sochlarim oqarib e, ketdi deb so'ragandilar endi alloh taolo bergan paytda endi u kishi bu narsaga hayratlanib qoldilar ya'ni odam o'zi bunday e, oddiy holat bir narsani odam so'raydi ollohdan keyin bo'ldi berdim degan paytda yana o'sha narsani bir ta'kidlab olish e, uchun o'sha qanday bo'lar ekan bu narsa deb o'zlari hayron qolyaptilar robbuk alloh taolo aytdiki bu olloh taolo xuddi shunday aytdi ya'ni bu narsa olloh taoloni hukmi olloh berayotgan narsa robbing deb aytyapti bu yerdahambu menga juda ham yaqin bu. E, bu bu narsa menga juda ham yengil bu hayyin bu juda ham oson bundan oldin sizni ey zakaryo yaratgan edik hechnima deysiz edingiz yo'q edingiz masalan bir tomchi suvdan shunday holatda olloh yaratgan bo'lsa yo'qdan olloh mana sizni yaratib qo'ygan bo'lsa ayni bor bo'lgan erkak ayoldan qari bo'lsa ham uni yaratish hech narsa emas u ya'ni bu aql bilan o'ylab qaraganda bir tomchi suvdan odamni paydo bo'lishidan ko'ra ya'ni bor odamdan paydo bo'lishi osonroqku aslida biz aql bilan o'ylasak ollohni qudratini oldida hammasi bir xil o'zi alloh taologa oson mana shuning uchun ham farzandi yo'q odamlar umidi uzilmasdan alloh taolodan so'rasa olloh berishini bir katta bir misoli bu olloh beradi alloh subhana va taolo o'zi vahab bo'lgan beruvchi bo'lgan zot o'zini hikmati taqozo qilgan e, darajada darajadaralli aya u kishi aytdiki ey robbim bo'lmasa menga bir alomat qilib bergin ya'ni meni ayolim homilador bo'lganligiga bir alomat qilib bergin deganda ayatuka alla nasa layalin degand Alloh taolay aytdiki sizda alomatiz odamlarga sog'lom bo'la turib siz 3 kun gapira olmay qolishingiz dedi ya'ni saviyani mufassillar aytgan ekanki sog'lom ya'ni gapira oladi masalan e, tavrotni o'qisa o'qiy oladi e, tilovat qila oladi lekin lekin odamlarga gapirganda odamlarni gapi olmaydi <coughs> buni nimasi alomati uch kun ya'ni gapira olmaysiz degani ya'ni ba'zilar sala salayai saiya degani paydarpay uch kun odamlarga gapirolmay qolishingiz tushungan ekan ya'ni paydarpay odamlarga ketma ket uch kun gapira olmay qolishingiz shunda faqoraj u kishi qavmini oldiga chiqib mehrobdan odamlarni oldiga chiqsa mehrob u kishini ibodat qilib alloh taologa bog'lanib ibodat qilib turadigan joylari mehrobdan chiqdilarda <tâ tâ> sizlar ertayu kech olloh taologa tasbeh aytinglar deb odamlarga qo'llari bilan ishora qildilar ba'zi mufassirlar ishora qilish buni yozib bergan ertayu kech sizlar allohga tasbeh aytinglar deb gapirmadilarda ularga yozib berdilar deb aytishgan ekan ba'zilar avha degani ishora qilib tushuntirdilar shundan ya'ni fiqda ishora bilan tushuntirish ham kalomga kiradi degan tushunchani fuqarolar aytishgan ekan ya'ni haligi bir voqeada bir ayolni ansoriya bir ayolni bir yahudiy taqinchog'ini olib qo'yish uchun o'zini bir xoli joyda yurganligini ko'rib chekka joyda tosh bilan boshiga majag'lab taqinchog'ini olib qo'ygan ekan shunda u ayol o'lar holatida topib olishganda kim qildi senga bu ishni desa gapirolmagan gapirolmaydigan holatda bo'lib qolgan keyin palonchimi deganda yo'q degan falonchimi desa yo'q degan falonchimi deb yahudiyni aytganda de, ha deb ishora qilgan o'sha bilan haligi yahudiyni olib e, de, kelib uni shunday qildingmi deganda u ham keyin bo'yniga olgan ikkita toshni orasiga kallasini majaglatib rasululloh sollallohu alayhi vasallam qisos olgan ekanlar ya'ni e, bu yerda hozir o'sha ayolni falon ishni palonchi işte, qildimi senga deganda de, ha degan joyini dalil qilib olinyaptiki ishora ham kalomga o'tadi ishora ham kalomga o'tyapti mana bu kishi xullas odamlarga chiqib ertayu kech tasbeh aytinglar deb gapirolmay qoldi agar tasbeh aytsalar tavrot o'qisa tili aylanar ekanda odamlarga gapirsa gapi gâpır, gapirolmas ekan bu ham bir alomat bo'ldi uch kun mana bundan keyin ki u kishi bildilarki xotini homila bo'lganligini va bu homila xuddi olloh taolo aytganday o'g'il farzand ismi yahyo bo'lib tug'ildi keyin alloh taolo qissani ki, ya'ni qisqa qilib aytyaptiki ya yahyo ey yahyo deb endi yahyoga nima qilib xitob bo'lyapti o'zi bu yerda holat u kishi shunday bo'ldi odamlar ham hayratda qoldi bundan ollohni rahmati hamma xursand bunga keyin yahyo alayhissalom tug'ildilar va alloh taolo yahyoga xitob qilyaptiki ey yahyo kitobni ya'ni kitobdan maqsad tavrat berdi bunda shak shubha yo'q ya'ni tavrat u kishilarni shariatida muso alayhissalomni shariati davom etib kelyapti o'sha tavrotni payg'ambarlari bo'lgan bular hammasi ey yahyo kitobni ya'ni tavrotni quvvat bilan oling quvvatdan maqsad jiddiy jahd bilan e'tibor bilan unga fahmlash va amal qilish hukm qilish shu bilan mana shu bilan oling ya'ni ikkita qo'l bilan mahkam ushlab oling degani emas bu ya'ni mahkam ushlanglar mana qur'onni mahkam ushlang sunnatni mahkam ushlang deb aytamizku o'zimizda ham o'shanaqangi tabir bu abiz yahiyoga yoshlay payt yosh paytidan bed, u kishiga hukmni berdik u kishi yoshligidan o'zi olloh subhanava taolo e, hukmni bergan aytganimiz kabi ikki yosh paytida tavrotni yodlab uch yosh paytida o'zi tavrat bilan hukm qiladigan e, salohiyatni alloh taolo fahmni salohiyatni bergan ekan va hanana milla dunna va zaka va yana u kishini o'zimiz tarafidan bir rahmatni berdik juda ham yahyo alayhissalomni rahmat misoli ko'ringan ekan va yana zakatan va tahorat poklikni berdik ya'ni va ataynahul hananan deganida de biz o'zimiz tarafimizdan unga rahmat berdik bu rahmat alloh taolo tarafidan yahyoga berilgan rahmat va uni otasiga berilgan zakariyoga berilgan rahmat va bani isroilga berilgan rahmat va yana yahyo alayhissalomni qalbidagi otalariga onasiga otasiga va boshqa odamlarga bo'lgan rahmat olloh bergan rahmat bu rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir kuni bir e, nevaralarini o'pgan paytda bir sahobiy qarab turib e siz yosh bolani o'par ekansizda meni o'nta bolam bor bitta ham o'pmaganman birortasini ham deganda rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytgan ekanlarki alloh taolo seni qalbingdan rahmatni sug'urib olib tashlagan bo'lsa men nima qilay deganlar mana bu ham insonni qalbiga beriladigan alloh taolo tarafidan beriladigan bir rahmat yahyoga biz mana shunday bir mehribonchilik va rahmatni berdik bu milla dunna o'zimizni huzurimizdan berilgan bir ne'mat rahmati bu va zakatan va poklikni berdik nihoyatda bu kishi poklik misoli bo'lgan aytdiku o'zi umuman yoshligidan vafot etganlaricha birorta gunoh kabirayu sag'ira gunohini qilmagan hech ham xayoliga ham keltirmagan ekan birorta bir yumonlik qilishni va kana va taqvodor edi taqvodor va bi validayhi va ota onasiga juda ham yaxshilik qiladigan va jabbor zo'ravon ota onasiga osiy bo'ladigan odam bola edi ya'ni farzand bo'lsa mana shunday bo'lsa alloh taolodan odam so'rash kerak ekanki robbim menga mana shunaqangi zurriyot bergin yahyoday zurriyot bergin deb alloh taolodan so'raydigan bir misol bu ham bu namuna biz hammamiz uchun qarangki sifatlarda mehribonchiligi o'ta pokiza ekanligi taqvodor ekanligi ota onasiga yaxshilik qiluvchi ekanligi zo'ravon emas edi va osiy bo'luvchi emas edi solih farzand ota onasiga osiy bo'lmaydi va zo'ravon emas ya'ni bu farzandni zo'ravonligi ayniqsa ota ona yoshi kattarib qolgan paytda bilinadi ota onani xohishi e, bilan yurmasdan ba'zan ko'rasiz ota onasini do'g'lab urishib tashlaganligini bolalar e ko'p gapirdiz jonga ham tegdiz o'zi deb ulardan malollanganligini u bechoralar endi tili qisiq bo'lib qolib turib yoshi katta bo'lib qolgan shu bolasini qo'liga qarab qolganda indamasdan chidab sabr qilib ketaveradi ota ona lekin farzand o'sha joyda imtihonda o'tolmaganligi yozib qo'yilaveradi mana bu narsa tavfiq bu alloh taolo tarafidan beriladigan tavfiqki agar ota onasini qarri holatda topib odam ularni xizmatini qilolsa ularga toatda bo'la olsa bu juda ham katta tavfiq ollohni bir bergan ne'mati bo'lar ekan va yana qarang va va alayhi yamutu u kishi tug'ilgan kunda ham va o'ladigan kunda ham va qayta hayotda tiriltiriladigan kunda ham u kishiga salomatlik bo'lsin olloh tarafidan yahyo alayhissalomga salomatlik aytilyapti u uchta joyda tug'ilish kunida va o'lish kunida va qiyomat kuni qayta tirilish kunida mana bu uchta holat insonni tamoman yangi hayotga o'tishi va inson juda ham o'sha kunda salomatga eng muhtoj bo'lgan kunda olloh tarafidan u kishiga salomatlik aytilyapti ollohni aytgan salomi qanday salom bo'ladi endi o'ziz o'ylab ko'ring unga salomatlik bo'lsin degani bo'ldi u kishiga hamma narsa masala hal u kishi shundoq jannatiy odam endi payg'ambar albatta payg'ambar o'g'li payg'ambar va yana bu obro'ni qarang bu bergan ollohni ne'matini qarang umid zakariya alayhissalomni duolari bilan qarigan holatda topgan farzandlariga -ta alloh taolo shunchalik katta bir inom bilan so'ragandan ziyoda qilib berishi so'ragandan ziyoda qilib u kishi o'zi bitta odamlarga bosh bo'ladigan bitta zurriyot bergin menga deb so'ravdilar va rozi bo'lingan bo'lsin hamma tomondan deganida endi alloh taolo butun tafsilotlarni aytib beryapti hatto ismini ham olloh qo'yib beryapti o'g'il bola ismi yahyo va mana bu mana bu mana bu sifatlarda deb hozirgi aytilingan sifatlar har qanday ota onani ko'zini quvontiradigan sifatlar bular tug'ilgan kunda unga salomat bo'lish va o'lgan kunda odamga olloh tarafidan salomat kalimasini aytilishi va qayta tirilgan kunda eng katta holatlar bular va mana shu bilan ya'ni nimani qisqacha yahyoni yahyo alayhissalomni qissasi tugadi ya'ni zakariya va yahyoni bu qisqacha holatdan bizga juda katta ibratlar chiqyapti odamni alloh taoloni rahmatidan umidi uzilmasligi I, va niyati qanday bo'lishi va o'zidan qoladigan zurriyotni qanday bo'lishini xohlashi zurriyotim masalan bolam bo'lsin palon joyni hokimi bo'lsin palon narsa bo'lsin deb turib farzandini obro'yli martabali bo'lishini odam istaydi lekin asosiy narsa haqiqiy tavfiq inson farzandini mana bunday hislatlarda bo'lishini alloh taolodan so'rashi bo'ladi yoshlik chaqaloqligida gapirgan chaqaloqlardan biri rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytib bergan ekanlar bir ayol bolachasini ushlab emizib o'tirgan paytda oldidan bir e, podshoh ya'ni katta bir e, odam butun kiyimlari bashang kiyingan atrofida xizmatchilar oldidan o'tib qolgan keyin shunda haligi ayol e, duo qilganki ey robbim meni ham bolamni shunday qilgin deb duo qilgan har de qanday ona bolasini yaxshi hayotda yashashini xohlaydi shunda bola onasini emib turgan holatdan og'zini chiqarib ko'kragidan ey robbim meni mana shunday qilib qo'ymagin degan ekan yana emishda davom etgan undan keyin ozroqdan keyin bir odamni ko'pchilik odam urib kaltaklab o'tayotganligini ko'rib ey robbim meni bolamni mana shunday qilib qo'ymagin desa bola yana uh, ko'kragidan ağız, og'zini chiqarib ey robbim meni mana shunday qilgin deb aytgan ekan birinchisi mushrik bo'lgan ollohga shirk keltirgan odam bo'lgan ikkinchisi olloh yo'lida kaltaklanib ketayotgan odam bo'lgan ya'ni insonni farzandi olloh yo'lida olloh yo'lida yuradigan ollohni rozi qiladigan bo'lishi ota onasini xursand qiladigan ko'zini quvontiradigan bo'lishi bu juda ham katta ne'mat va maqsad ham shunday farzandni bo'lishi ekan alloh taolo shunaqangi solih zurriyatlarni hammamizga bersin keyingi nimada qissada maryam onamizni qissalari haqida alloh taolo bizga hikoya qilib beradi bu ikkalasi ham E, bir biri bir vaqtda bo'lgan va bir, bir biriga juda ham yaqin ma'no jihatdan ollohni rahmatini va alloh subhana va taolo duolarni ijobat qiluvchi olloh boshqarib turganligini ko'rsatadigan bir ma'no jamlaydi bularni maryam kitobda maryamni zikr qiling ya'ni bu rasululloh sollallohu alayhi vasallamga olloh taolo tarafidan buyruq bo'lyaptiki ularga quraysh kofirlariga siz maryamni voqeasini aytib bering sharq u kishi o'zini ahlidan sharqiy tomonga qarab ajralib chiqqan paytda ya'ni qisqa bu nima xulosani aytib ketyapti qissa maryam onamizni otalari nazr qilganki onalari nazr qilganki ey robbim agar menga farzand bersang farzandimni baytil maqdisga men atayman ya'ni unda baytil maqdisni xizmatiga buni vaqf qilib ajrataman bolamni shu xizmatga tashlayman deb niyat qilgan lekin e, e, qiz tug'ilib qoldi shunda u kishilar hayron qoldi endi qiz bo'ldiku nima qilamiz ekan alloh taolo maryam onamizni ularga berdi maryam onamiz shu baytil mahdisni xizmatchisi qilib baribir ham o'sha aytgan gapi bilan maryam onamiz shu baytil mahdisda mashidda xizmat qilib o'sha masjidda yotib bir sharoiti bo'lganda endi o'sha e, paytda baytil mahdisni o'sha yerda xizmat qilib yurar ekanlar ba'zi rivoyatlarda o'n yosh bo'lgan ba'zi rivoyatlarda o'n uh, besh yosh bo'lgan degan bor yo'g'i ikki marta hayzi kelgan holatda bo'lgan deyilgan ikki marta hayzi kelgan endi balog'atga ke yetgan holatda bo'lgan u nihoyatda pokiza nihoyatda taqvodor ota onasi mana shunday ota onani farzandi va baytul mahdisga atalgan yoshligidan baytul mahdisni xizmatini qilgan pokiza bir ayolni misoli bu bu kishi o'zini ahlidan sharqiy tomonga qarab ajralib chiqdi mana bu intabazat deganda xoliy bir e, hayotni xohladilar e, deyilganiga ham odam o'zini qalbini isloh qilish uchun qalbini isloh qilish uchun jamiyatdan ajralishi juda ham keraklik bir e, maqom keraklik bir holat ekan rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana g'ori hiroga borib turib bir necha kechalar bir qancha kunlar o'sha joyda qolib ibodat qilardilar g'ori xiro bilasizlar makkadan chekkaroqda bir qariyb bir kilometr tepalikda sakkiz yuz metr deyiladi bir juda ham balandlikda chiqish ham qiyin bo'lgan bir g'or o'sha g'orga borib uylaridan o'sha yetkilik o'zlarini ozuqalarini non suvlarini olib o'sha yerga chiqib bir qancha kechalar bilan kunduzlar bilan o'sha yerda yotib ibodat qilganlar bu payg'ambarlikdan oldin chunki hech kim xalaqit bermaydi o'sha joyga chiqib holi joyda bo'lsa xalaqit bermaydigan holat bo'ladi insonni qalbini isloh qilish uchun o'shanaqangi bir muhit ham kerak ekan bu narsa e'tikof ma'nosi bu bizga olloh subhanava taolo mana e'tikofni shariat qilib berdi bo'lib ham ramazonda bo'lib ham uni ashri avohirda oxirgi o'n kunlikda odam etikofda xoli o'tirib o'sha joyda bir fikr qilib zikr qilib alloh taoloni eslashi nihoyatda qalb uchun juda kerakli qalb uchun bir muhim bir vaqtlar ekan buni ma'nosini biz tushunsak ana o'shanda bilamizki etikofga telefon olib kirmaslik kerakligini etikofga kirgan odam telefonini tashlab kirishi kerak telefon mana bu narsa odamni o'sha umuman fikr qilishga ham qo'ymaydigan hayolini butun chalg'aydigan etikofga telefon bilan kirgan odam u etikofga etikof ma'nosida bo'lmaydi bu odam agar gavdasi etikofda o'tirgan bilan uni qalbi butun dunyoni ichida bo'ladi u telefon kiriti degani butun hamma joyga ar aralab ketdi degan odam xullas ya'ni bu mana o'zini joyida aytilayotgan narsa uh, maryam onamiz o'zini ahlidan sharqiy tomonga ajralib chiqdilar sharqiy tomon deyilganligi sharqiy tomonda o'sha ularni nimasida o'sha sharqiy chiqar tomonda ajralib chiqqanligidan nasorolar o'sha tomonda o'zlariga qibla qilish tushunchasini e, olishgan ekan yaxshiliklar shu tomondan quyosh shu tomondan chiqadi nur shu tomondan keladi yaxshilik shu tomondan keladi deb sharqiy tomonni ulug'laydigan bo'lib qolgan ekan bu kishi sharqiy tomon degani hozir baytil maqdisga nisbatan e, uylarini bir sharqiy tomoniga o'tdilar fattaoat in hijaba va ularni oldida odamlardan hijob oldi deyilganligi Iı, ya'ni odamlardan ajralib bir joyda bir alohida bir joyda ibodat qila boshladi deb ham aytilngan ekan yoki bo'lmasa bu kishi o'sha hayz bo'lgandan toza bo'lganlaridan keyin g'usul qilish uchun bir chekkaroq joyga masjiddan bir chekkaroq joyga chiqqan holatini aytilyapti deyilgan ekan ham ba'zilara biz o'shanda unga o'zimizni ruhimiz ya'ni jibril alayhissalomni jo'natdik u <fetemethala> jibril alayhissalom maryamga um, barkamol bir chiroyli bir odam ko'rinishida gavdalanib oldiga chiqdi ya'ni maryam onamiz odamlardan chetlangan holatda ibodat qilib turgan holatlarida uh, ya'ni umuman odamzod ko'rmaydigan hech kimni ko'zi tushmaydigan bir joyda turganlarida to'satdan shundoq oldilarida jibril paydo bo'ldi ya'ni u kishi soqollari yo'q bo'lgan nihoyatda chiroyli sochlari jingala bo'lgan holatdagi juda bir go'zal bir yigitni ko'rinishida u kishini oldida chiqqanda bu kishi ko'rib qo'rqib ketgan ekanlar qolat inni auzu bir qolatinni zu ku agar sen taqvodor bo'layotgan bo'lsang olloh bilan sendan panoh tilayman menga yomonlik qilma menga tegishma yaqin kelma deb turib u kishi birdan olloh nomi bilan panoh so'rayman deb billa auzu billah demasdan auzu bir rohman alloh taoloni rahmon ismi bilan aytyapti o'zi surani o'zi boshi ham rohmati robbik deb ollohni rahmati deb boshlandiku surani nomi ham maryam surasi va u asosiy mazmun rohmat mazmuni va bunda ham u kishi begona odam oldiga kelganda ollohni rahmonligi bilan allohni rahmatini bilan eslayaptiki menga rahming kelsin yomonlik qilmagin olloh taoloni rahmon bilan sendan panoh tilayman agar taqvo qiladigan bo'lsang ya'ni allohdan qo'rqqin menga bir yomonlik niyatida de, uh, bo'lmagin dedilar qola innama ana rasulu robbik birdan mavzuga kirishib u kishi jibril alayhissalom boshqa bir gaplarni gapirib ham o'tirmadilar birdan o'zi risolatni ado qilyaptilarki men robbingni senga rasuliman elchisiman rasulu robbiki bu yerda ham robbiy deb robbi bilan aytyapti mana shunday o'rinlarda alloh subhanava taoloni rob sifati bilan rob ismi bilan aytilish juda ham o'rinli joyida mana shuni tushunsak agar robbingni senga elchisiman g'ulaman zakiga senga men juda uh, ham pokiza bir bolani hiyba qilishim uchun ya'ni bu pokiza bola iso alayhissalom edi mana bu olloh subhana va taolo tarafidan yuborilgan jibril uh, alayhissalom vositasi bilan iso alayhissalomni ruhini alloh taolo ala, uh, jibril alayhissalom orqali maryam onamizga berib yubordi jo'natdi u kishi o'sha bolani u kishiga topshirish uchun hiyba qilish uchun o'sha ruhni u kishiga topshirish uchun keldilar bu kishi aytdilarki maryam qanday menda bola bo'lishi mumkin menga bir erkak kishi menga tengishgan bo'lmasa va fohisha bo'lmasam ya'ni meni erim bo'lmasa yoki bir fohisha buzuq ayol bo'lmasam qanday menda bola bo'ladi bu deb u kishi şu, ajablandilar shunda farishta buni javobida aytdiki qola kadaliki qola robbuk xuddi Khud, robbingiz xuddi mana shunday hukm qildi bu bir masala yechilgan masala olloh taoloni hukmi bu qola robbuk degani robbiz hukm qildi robbingiz mana shu gapni aytdi aollohni aytgan gapi hukmi bir gapni agar bu desa alloh taolo o'sha E, joyida bo'ladi hu alayya hayin u menga yaqin yengil dedi alloh taolo bu juda ham yengil oson alloh taoloni bir og'iz gapi bilan bu degan gapi bilan bo'ladi o'zi aslida osmon va yerni yaratilishi ham alloh taoloni bir og'iz bo'lgin degan gapi bilan bo'lmadimi bu juda ham alloh taologa oson bo'lgan narsa allohga yengil bo'lgan narsa hu ala buni biz odamlarga alomat qilish uchun va o'zimiz tarafimizdan rahmat qilib mana shunday narsani qildik deyapti alloh taoloni bu katta bir oyati alomati iso alayhissalom ya'ni otasiz shunday ruh maryam onamizga o'tib qolishi vakan an va bu yechilingan masala edi bu yechilingan bitgan ish edi iso alayhissalom mana shunday qilib turib maryam onamizga alloh taolo tarafidan xos bir ruh qilib turib u ado qilindi berildi aslida bunda biz ajablanamiz lekin har qanday onani qonida pa, bola paydo bo'lgan bolaga ham ruh qanday keladi masalan er xotinni o'rtasidagi urug'dan urug'lar qo'shilib e, bola bo'ladi u bolaga to'rt oylik bo'lgandan keyin ruh beriladi o'sha ruh qanday qilib olib kelib beriladi agar ruh berilmasa u bola paydo bo'lmaydiku odam bo'lmaydiku u yerda demak ollohga oson huva alay yahayin bu ollohga oson lekin iso alayhissalomni paydo bo'lishlari juda ham g'ayrioddiy va odamlar uchun katta bir alomat alloh taoloni qudratiga olloh o'zi xohlagan narsani yaratishi olloh o'zi boshqaruvchi ekanligiga katta bir alomat bo'ldi va rivoyatlarda aytilgan ekanki jibril alayhissalom barmoqlari bilan mariyam onamizni mana bu nimalarini ko'ylaklarini yoqasini shundoq ko'tarib puflaganda o'sha ruh borib turib aynan o'sha ayollik joyidan kirib bola bo'layotgan joyga bachadonda bola o'rnashgan deyiladi e, ya'ni mana bu narsa o'sha jibril alayhissalomni alloh taolo ala tarafidan yuborgan ruhini mana shunday aytilgan e, ekan rivoyatlarda ba'zi nimalarda u kishi g'usul qilayotgan holatlarda bo'lgan keyin kiyimlarini yechib qo'yganda kiyimlariga ge puflagan kiyimni kiygandan gen, keyin ruh o'sha kiyim orqali keyin o'tib qolgan degan allohu alam nima bo'lganda ham hozir aniq narsa shuki jibril alayhissalom alloh taolo ala tarafidan beriyborilgan ruhni ya'ni iso alayhissalomni ruhini olib kelib turib mariyam onamizga topshiryapti qanday topshirganligi boshqasi uni dedi alloh taolo bizni o'zimizni ruhimizni ya'ni ruhimiz degani bu olloh taolo tarafidan berilgan xos ruh o'sha ruhni u kishiga pufladik deyapti maryom onamizga va u kishini ayollik joyidan kirib bachadoniga o'sha bala bo'layotgan joyga joylashgan va shu bilan iso alayhissalom e, tug'ilganlar u kishini tug'ilishlari o'sha e, zahoti shundoq komil bir farzand bo'lib o'sha zahoti tug'ilgan deyilgan ba'zi rivoyatlarda sakkiz oydan keyin tug'ilgan ba'zilar to'qqiz oydan keyin tug'ilgan degan ba'zilar olti oydan keyin tug'ilgan degan ollohu alam lekin e, atiya ibn abbos roziyallohu anhuda rivoyat qilgan rivoyatda o'sha zahoti tug'ilgan degan chunki bu boshqacha g'ayrioddiy bir holat bo'lyapti bu kishi birdan qavmiga bolani ko'tarib kelgan holatini e, alloh taolo keyingi nimalarda oyatlarda shuni aytib beryapti inshaalloh bu suhbatimizni davom bor ertangi darsimizda alloh nasib qilsa o'sha yerdan davom ettiramiz bu e yerda hozir bizga ko'ringan e, narsa alahu ayatan va alloh taoloni bu katta bir alomati va alloh taoloni rahmati bo'ldi iso alayhissalom alloh taoloni rahmati bo'ldi butun payg'ambarlar allohni rahmati va shu jumladan iso alayhissalom ham alloh taoloni rahmati bu ahli baytga imron oilasiga va u kishini farzandlari maryamga va butun ummatga rahmat bo'ldi va bizga ham rahmat bu hali iso alayhissalom tushish vaqtlari yaqin qoldi inshaalloh iso alayhissalom osmondalar hozir osmondan ikkita farishta ko'targan holatda u kishini demashqdagi oq ok minoraga olib tushadigan vaqtga yaqin qoldi o'shanda tushadi va iso alayhissalom e, muhammad sallallohu alayhi vasallam shariatlarida hukm qiladilar deyilgan payg'ambar bo'lib tushmaydi u kishi u kishi o'zlari payg'ambar lekin hukmlari rasululloh sollallohu alayhi vasallamni shariatlari bilan hukm qiladilar va krestni sindiradilar jizyani yo'q qiladilar cho'chqani o'ldiradilar yo'q qiladilar butun yer yuzida islom yer yuzida adolat shunaqangi bir baraka rohmatni ko'radi odamlar agar alloh yetkazsa o'shanday kunlarga ko'rarmiz balkim iso alayhissalomni o'zlaridan balkim so'rarmiz olloh nasib qilsa nima bo'lgan edi deb holatlarni masalan bu juda ham bir ajib bir holatlar olloh subhana va taoloni o'zini xohlagan ishini qilishigani bir dalillari bu o'zi zotan hamma narsada Ta alloh taolo uchun oyat bor alomat bor e, lekin fikr yurg'izgan odamlar uchun bular g'ayrioddiy holat mana iso alayhissalomni paydo bo'lishlari alloh taolodan so'raymizki robbim qalblarimizni qur'on nuri bilan iymon nuri bilan nurlantirsin rasululloh sollallohu alayhi vasallamni hayotlariga izma iz bosib o'sha hayot bilan hayotimizni o'tkazishni alloh o'zi tavfiq bersin allohim gunohlarimizni mag'firat qilsin يا عباد الله الصادقين شهادوا وصلحين ربنا فردوا الجنة لرب يقظ سن اللهم آمين وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.